tanıştı. 27 sentyabr 2022 yıl mana Toshkentdan primoy Moskvaga reysimiz yo'lga chiqdi. Shu avtobusni ichidagi sharoitlar yoqdimi sizlarga? Yoqdi. Konditsioneri, zaryadchiklari bor ekan. Televizori bor. Avtobus sastanasi yoqdimi sizlarga? Yoqdi. Agar yoqqan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Toshkentdan primoy Moskvaga har kuni qatnaymiz. Rahmat, baraka topinglar. Nima anaqalaring bo'lsa, ana nomer yopishtirib qo'yganmiz. Bemalol jalb qilishlaring, luboy narsani so'rashlaring mumkin. Shunga haqqingiz egasiz. Oq yo'l hammalaring yaxshi topinglar. Rahmat sizga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat sizlarga.